Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida Ichki ishlar vazirligi xabarlari ko'rsatuvi. Bugun dasturimizda. Zo'ravonliklarga barham berilmoqda. Noqonuniy yer savdosining oldi olindi. Firibgarlik jinoyati fosh etildi. Giyohvandlik haqidagi lavhamiz sizni ham befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Butun olam jinoyatning salbiy oqibatlari haqida tinmay bong urishiga qaramasdan bundan to'g'ri xulosa chiqarmayotganlar bisyor. Afsuski, qanchadan qancha ulkan muvaffaqiyatlarga erishmaylik, mamlakatimiz shoniga isnod keltirayotgan insonlar yo'q emas. Shu kunlarda yurtimiz bo'ylab bir guruh zo'ravonlarga nisbatan chora ko'rilib, jinoyatga jazo muqarrarligi ta'minlanmoqda. Jinoyatga jazo muqarrar tamoyili asosida Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan boshqa huquq tartibot idoralarini jalb qilgan holda Samarqand shahridagi ikkita jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Jumladan 1978-yilda tug'ilgan Makar laqabli Jumaniyozov Mahmud Qadamboyevich Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir necha moddalari bilan jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lsa-da, u 1975, 1984, 1985, 1989 yillarda tug'ilgan 5 nafar fuqarolarni atrofiga birlashtirib, jinoiy guruh tashkil qiladi. Ular 2021-yilning aprel oyida jabrlanuvchi bir fuqaroga tan jarohati yetkazib, raqamsiz Malibu avtomashinasida majburan Cho'pon ota tepaligida joylashgan hovliga olib borib, 3 kun davomida tahqirlab kelishgan. Buni mobil telefonga tasvirga olib, ushbu holatlar bo'yicha shikoyat qilsa yoki qarzlarini talab qilsa videolarni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarish bilan qo'rqitishgan. Xo'sh, bunga sabab nima? 2021-yilning fevral oyida jabrlanuvchi katta miqdordagi haqqini Makardan talab qilganda, uni Bo'zi mahalla fuqarolar yig'inidagi umumiy ovqatlanish joylaridan biriga olib kirib, urib, o'ldirish bilan qo'rqitib pullarini bermasligini aytgan. Jabrlanuvchi esa Makarning giyohvandlik moddalarini iste'mol qilishi va tarqatishi to'g'risidagi ma'lumotlarni huquq-tartibot idoralari xodimlariga yetkazishini ma'lum qilganda, Makar va uning hamtovoqlarining paytavasiga qurt tushadi. Makar qarzlarini qaytarmaslik maqsadida sheriklari orqali jabrlanuvchini aldab chaqirib, o'ldirish bilan qo'rqitib, urib tan jarohati yetkazadi va uning ikkita telefon xotirasida giyohvandlik moddalari savdosi bo'yicha dalillar bor degan gumonda ularni sindirib tashlaydi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida Makarning jinoiy sherigining Spark rusumli avtomashinasida 0.8 gram OP giyohvandlik moddasi va yana bir selofan paket bo'lagida qoramtir jigar rangli o'tkir hidli OP giyohvandlik moddasiga o'xshash moddaning qoldiqlari borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Bundan tashqari tadbirkorlik niqobini kiyib olgan Makar o'ziga tegishli yer maydonida tanish tadbirkorlarni jalb etib, hujjatlarni soxtalashtirgan holda qurilish ishlarini amalga oshirganligi aniqlandi. Holat bo'yicha Samarqand viloyati prokuraturasi tomonidan Makar va uning jinoiy sheriklariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olindi. Sudlanuvchi Jumaniyozov Mahmud Qadamboyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 105-moddasi 2-qismi I bandi, 28-137-moddasi 2-qismi B V bandlari va 28-138-moddasi 2-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasiga asosan sud tomonidan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Uning 5 nafar jinoiy sheriklari esa 5,5 yildan 7 yilgacha bo'lgan muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Navbatdagi uyushgan jinoiy guruh yetakchisi 1989-yilda tug'ilgan IC laqabli Pishmanov Mirismoil Aloqsat o'g'li. U muqaddam jinoyat kodeksining bir necha moddalari bilan jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lsa-da, bundan tegishli xulosa chiqarmasdan yana qing'ir yo'lida davom etdi. U Samarqand shahridagi Jeyran, Serenada, Javani, Ashkim va Abshiron nomli
turli tungi klublarini boshqarib, atrofiga sportning sambo, muay thai turlari bilan muntazam shug'ullanib kelgan 1989, 1997, 1985, 1983 yillarda tug'ilgan tungi klub ishchi xodimlarini jinoiy to'daga birlashtiradi va turli zo'ravonlik, firibgarlik hamda tovlamachilik jinoyatlarini sodir etib keladi. Jumladan 2021 yilning 2-iyun kuni jabrlanuvchi fuqaro o'zining avtomashinasida Samarqand shahar Rodaki ko'chasi 93-uyda joylashgan Asr oziq-ovqat do'koniga borgan vaqtda IC mas holatda uning avtomashinasini olib qochmoqchi bo'ladi, lekin maqsadiga yetolmaydi va shundan so'ng jabrlanuvchini haqorat qilib, unga tan jarohati yetkazadi. 2021 yilning 6-iyun kuni esa IC va uning jinoiy sheriklari yana ushlab olib, uni bo'g'ib, yuz va bosh qismlariga tan jarohati yetkazishadi. Bu ham yetmaganda IC Asr savdo do'koniga jinoiy sheriklari bilan kirib, do'kon sotuvchilarini hech bir sababsiz haqorat qilib, tan jarohati yetkazish yo'li bilan qo'rqitib, do'kondagi mahsulotlarni har tomonga uloqtiradi va savdo do'konidan qimmatbaho mahsulotlarni ochiqdan ochiq olib chiqib ketadi. ICga qarashli Abshiron tungi klubidagi ishchi yonidan 1000 so'mlik kupyura pulga qadoqlangan marixuana giyohvandlik vositasi aniqlanib, hujjatlashtirildi. Holat yuzasidan IC va uning jinoiy sheriklariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olindi. Sudlanuvchi Pishmonov Mirismoil Alovsat o'g'li. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi V bandi, 166-moddasi 1-qismi, 168-moddasi 3-qismi B bandi va 277-moddasi 2-qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-61-moddalariga asosan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Uning jinoiy sheriklaridan bir nafari 5 yil muddatga qamaldi. Qolgan 3 nafariga nisbatan turli jazo choralari qo'llanildi. Jinoyatga jazo muqarrar. Zero jazo mahkumni axloqan tuzatish, uning jinoiy qilmishidan pushaymon bo'lishini, qing'ir yo'l bilan mo'may daromad topishning oqibati yaxshilik bilan tugamasligi haqida xulosa qilishga o'rgatadi. Yer umummilliy boylikdir. O'zbekiston Respublikasi xalqi hayoti, faoliyati va farovonligining asosi sifatida undan oqilona foydalanish zarur va u davlat tomonidan muhofaza qilinadi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan hududlarda yer maydonlarining noqonuniy sotilish holatlari oldini olinmoqda. Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan prokuratura organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda viloyat qurilish bosh boshqarmasining Davlatobod tuman bo'limi mutaxassisi tadbirkorga mansabdor tanishlari orqali mazkur tuman hududidan 2 gektar yer maydoni rasmiylashtirib berish hamda u yerga ko'p qavatli uy va ishlab chiqarish obyekti qurishga ruxsat olib berish evaziga undan 200 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Bu borada xizmatning Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari ham boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan birgalikda bir nechta tezkor tadbirlar o'tkazishdi. Xususan, Milliy gvardiyaning Samarqand viloyat qo'riqlash boshqarmasi nazoratchisi muqaddam 2 marotaba sudlangan shaxs bilan o'zaro til biriktirib, Samarqand tumanidagi o'zganing nomida bo'lgan fermer xo'jalikning 6 gektar yer maydonini 157 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, oldindan 100 ming dollar olgan vaqtlarda ushlandi. Shuningdek, Oqdaryo tumanidagi fermer xo'jalik rahbari mazkur xo'jalik balansidagi 5 gektarga yaqin yer maydonini 45 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, oldindan 25 ming dollar olgan vaqtida Urgut tumanidagi fermer xo'jalik boshqaruvchisi esa 1 gektar yerni xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 20 ming dollar olgan vaqtida ushlandi. Buxoro viloyati Shofirkon tumanida yashovchi yakka tartibdagi tadbirkor o'zining o'g'li nomida bo'lgan fermer xo'jalikning 7,5 gektar yer maydonini hokimiyat idoralaridagi mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilib, evaziga 84 ming AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmalari xodimlari tomonidan ushlandi. Toshkent shahrida o'tkazilgan holatda esa Bektemir tumanidagi bog'dorchilik uzumchilik shirkati a'zosi bo'lgan fuqaro ushbu shirkat hududidagi 4 sotix yer maydonini yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 17 ming 600 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi.
Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanidagi dehqon xo'jaligi rahbari mazkur xo'jalik balansida bo'lgan 40 sotik sug'oriladigan yer maydonini kadastr tizimidagi tanishlar orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 30 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 10 ming dollar olgan vaqtida qo'lga olindi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Asr vabosi nomini olgan, insonning osuda hayotiga rahna solib, uni razolat olamiga yetokiluvchi illat, giyohvandlik haqidagi lavhamiz sizni ham befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Psixotrop moddalar deya tavsiflanuvchi bu vositalar asab kasalliklari va ruhiy xastaliklarni davolashda ishlatiladi. Ammo ming afsuski hozirda bu vositalarni shifokor ruxsatsiz yoshlar orasida keng tarqatish va keyinchalik ular bu zahri qotilga rujuv qo'ygandan keyin uni yaxshigina narxda pullash ishlari avj olib boryapti. Buni iste'mol qilganda birinchi navbatda o'rgatib oluvchilar tekinga ham berishi mumkin yoki bo'lmasa arzon summada berishi mumkin. Keyinchalik o'rgatib bo'lgandan keyin qaramlik boshlangandan keyin buni narxini ham oshirishadi va bu pulni topish uchun o'sha o'smirlar jinoyatga ham qo'l urishadi. Yoshlarimiz birinchi iste'mol qilganda tushunmaydi. O'sha bitta tabletkadan boshlashadi buni va keyinchalik buni 3 ta, 4 ta, bir kunda 6 ta tabletkagacha ko'tarishadi va buni natijasida intoksikatsiya, ya'ni organizm zaharlanishi bilan faqatgina o'sha shifoxonalarga tushib qolganda aniqlanadi. Aniqlanganda ham bizga ko'pgina holatlarda o'sha ota-onasi bilan gaplashganda meni xabarim yo'q edi degan javoblarni olamiz. 2021 yilda respublika bo'yicha psixotrop moddalarni iste'mol qilgan va sotgani uchun 18 yoshga to'lmagan 15 nafar fuqaro ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Ana shunday xatoga yo'l qo'ygan 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan fuqarolar soni 383 tani, 25 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgani esa 536 tani tashkil qiladi. Bugun bu razolat manbai dunyodagi oliy o'quv yurtlari talabalaridan tortib, boshlang'ich va o'rta ta'lim olayotgan yoshlargacha, erkak u ayol o'rtasida baravar ildiz otayotganligi tashvishli. Bugun ko'pchilik bu vositalarning nima ekanligini ham anglab yetmayapti. Rigapen, Silafen, Tropikamid, Zardex degan dorilarni tabletkadan ichganmisiz? Yo'q, ichmadim. Ichmagansiz? Nima ta'sir qilishini ham bilmaysiz? Yo'q. Reklama qiladi-yu televizorda. Tarkibini bilmaysiz? Yo'q. Agar mana farzandingizga, jiyaningizga ko'rib qolsangiz nima qilgan bo'lardi shu dorini? Bilmadim men. Buni o'rtog'ingizda ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmadim. Ichmagansiz? Нет. От чего они? Yo'q. Ichmagansiz? Jiyanlaringizda yo'q, farzandlaringizda ko'rib qolsangiz nima qilgan bo'lardingiz? Nima qilasan dorini yurdim? Yo'q, eshitmaganman. Eshitmagansiz? O'rtoqlaringizni ko'rganmisiz? Yo'q, o'rtoqlarimni ham ko'rmaganman. Kuzatishlarimiz natijasida shunga amin bo'ldikki, bu illatga befarq bo'lmagan fuqarolarimiz ham bor ekan. Hozirgi yoshlarda ko'proq mana shu dorilarni olish anaqa hollar ko'p uchraydi. Bularga qat'iy e'tibor berish kerak. Bu nima deb dorini ko'rganda, masalan, har bir ota-ona uni tarkibini o'qib ko'rish kerak, nimaligini bilish kerak, e'tiborli bo'lish kerak. Ota-ona, mahalla, hamma birlasi yoshlar yaxshi o'sadi, yaxshi o'qiydi. Suhbatdoshlarimiz ta'kidlagandek, bu kabi holatlarning oldini olish uchun birgina huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlarining sa'y-harakatlari yetarli emas. Yosh katta avlod vakillari ham o'z farzandlarining xatti-harakatdan xabardor bo'lib turishi kerak. Endi hozirgi paytda ota-onalar bu narsani bilmasligi mumkin, lekin baribir ham farzandlar oldida o'zi bilmagan holdagi dori vositalari chiqadigan bo'lsa, tavsiya qilgan bo'lar edim, narkolog shifokor bilan maslahatlashishini. Birinchi navbatda o'sha farzandini sumkasidanmi, cho'ntagidanmi yoki o'sha dori vositasi chiqib qoladigan bo'lsa, avvalambor buni tekshirishga berish kerak. Firma nomi har xil bo'lishi mumkin, lekin sostavini qarash kerak-da, tarkibini. Tarkibida masalan yozilgan bo'ladi o'zi pregabalin, gabapentin bo'lsa, demak bu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasi hisoblanadi, lekin uni har xil firma ishlab chiqqanda har xil nom bilan nomlaydi. Yoki bo'lsa farzandi men buni boshim og'rigani uchun ichdim desa, buni ham ota-ona befarq qoldirish kerak emas. Keyinchalik farzandlar o'zida bo'ladigan xulq-atvordagi o'zgarishlar, kurs muomala qila boshladimi yoki uyiga bemahalda ko'chada yuribdimi yoki bo'lmasa bo'ladi shunaqa insonlar har doim sal narsadan g'azablanadi yoki bo'lmasa ko'proq shirinliklarga ruju qo'yishi mumkin. Ishtahasidagi o'zgarishlar bo'ladi. Kimdadir ishtahasi bo'lmaydi, kimdadir ishtahasi oshib ketish holatlari kuzatiladi. O'sha mahalda bu o'smirlik yoki bo'lmasa o'tish davrini simptomi deb qaralishi kerak emas-da. Narkolog shifokor bilan maslahatlashish kerak yoki bo'lmasa
bir marta bo'lsam ko'rikdan o'tkazish kerak bo'ladi. Agar bunday hodisalarga nisbatan e'tiborliroq bo'lmasak, psixotrop vositalarning yoshlar orasida keng tarqalishi natijasida oilalar tutday to'kilishi, bolalar tirik yetimga aylanishi mumkinmi? Qabildagi savollar o'rtaga chiqib kelaveradi. Savollar mo'l. Ularga esa ertangi avlodning ko'ziga tik qaray oladigan darajada javob topishning eng oddiy yo'li xulosa chiqarish. Ogoh bo'laylik. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Unutmang, jinoyat hech qachon jazosiz qolmaydi. Xayr, salomat bo'ling.